Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Infaktor ko'rsatuvining galdagi soni efirda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Behzod Hoshimov, yosh iqtisodchi. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Har bir inson borki, yurtini iqtisodi rivojlanganligi bilan faxrlangisi keladi. Bizning yurtimiz O'zbekiston ham yuqori iqtisodki ko'rsatkichlarga ega bo'lsa degan orzu sizda shu yurtning farzandi sifatida baribir bir alohida o'rin tutsa kerak, chunki boyi suhbatlarimizda shu haqida gapirdingiz. Keling, O'zbekistonimizning rivoji bo'yicha rivojlanishi yo'nalishida iqtisodchi sifatida o'zingiz fikrlaringiz haqida gaplashsak. Xo'p, O'zbekiston hozirda tez rivojlanyapti desa ham bo'ladi. Ya'ni yiliga taxminan 5% ga o'syapti. Bu yomon ko'rsatkich emas. Menimcha yaxshi ko'rsatkich desa ham bo'ladi. Lekin biz boshlayotgan bazamizda nisbatan juda past. Ya'ni bizda hozir kishi boshiga yalpi ichki mahsulotimizda taxminan 1248 AQSh dollari atrofida bo'ladi shu yil oxirida. Bu nisbatan juda past baza hisoblanadi. Past bazani nima desam ekan, yaxshi taraflari o'sish nisbatan oson. Masalan, deylik hozir ko'p mamlakatlar bormi, deylik Janubiy Koreya deysizmi, Singapurmi, masalalardan biri o'sishi juda sekin yoki nol atrofida. Nima uchun? Chunki baland bazada o'sish ancha qiyin, faqat innovatsiya va ilm orqali o'sish mumkin. Masalan, ularda ilm uncha yaxshi rivojlanayotganligi uchun o'sish sekin. Bizda masalan texnologiyalar o'zimizda yo'q bo'lgan uchun birovlarning texnologiyani olib kelib o'sishni boshlasak, ana qop ketayotgan qismi juda tez muddatda, ya'ni nisbatan tez, bir yarim asr muddatida yetib olish ilojisi bo'lishi mumkin, chunki tarixda shunaqa mamlakatlar bo'lgan, juda past bazadan o'sgan, lekin unaqa mamlakatlar sanoqli. Shu, ya'ni masalan past bazada ko'p yil turish ham mumkin. Bu juda ham yomon, albatta ayanchli. O'sish ham mumkin. Potensial bor, lekin to'xtab qolish, lekin o'sib qolish ham u davlatning o'zi ichki salohiyatidan qanaqa foydalanishiga bog'liq demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Masalan, iqtisodiyot fani anchalik rivojlangan bo'lgan uchun ko'p iqtisodchilarda konsensus bor. Masalan, bizdagi mamlakatlar nima qilish kerakligi haqida va qanaqa o'sish kerakligi haqida. Rus yozuvchisi bor, Lev Nikolayevich Tolstoy. Shuni fikricha u aytadiki, barcha baxtli oilalar bir-biriga o'xshaydi va barcha baxtsiz oilalar hamma o'zicha baxtsiz deydi. Ya'ni masalan, xuddi shunaqa mamlakatlar haqida ham men shunaqa o'ylashga harakat qilaman. Ya'ni barcha rivojlangan mamlakatlar o'sha kerakli narsani qilib keladi. Barcha rivojlanmagan mamlakatlar o'zicha xatolarga yo'l qo'yadi. Ya'ni har bittasini xatosi o'ziga nisbatan masalan, g'ayrioddiy, masalan aytadi, bizda bunaqa masala bor, bizda bunaqa masala bor, juda ham ana har xil. Lekin rivojlangan mamlakatlar qanaqadir qiziqligi deyarli bir xil. Qaysidir qoidalarga rioya qilsa, rivojlanish mumkin demoqchisiz bu gapni. Ha, ham shu, ham yana mamlakat desa ham bo'ladi. Masalan, qaysidir qoidalarga rioya qilib turib rivojlanish bu qiyinroq masala-ku, lekin rivojlangan mamlakatlarni sifatlari bor-u, juda ham bir xil. Ya'ni masalan, hozir aytayotgan narsa, buni qilsa bo'ladimi? U sal qiyinroq savol, lekin bo'lganlarda sifatlar shunaqada, ya'ni mana shu sal anaqaroq. Shu nuqtai nazardan masalan 2018-yilda islohotlar qilish yaxshiligi, butun dunyo tarixi oldingizda bisyor, ya'ni boshqa mamlakatlar qilgan xatolar ham bor, boshqa mamlakatlar qilgan yaxshi qismlar ham bor va masalan eksperiment qilmaslikka haqqingiz ham borda, chunki masalan imkoniyat bor. Ha, lekin masalan deylik 300 yil oldin islohot qilayotgan mamlakatlarda ko'p narsa noaniq edi. Birinchidan, ikkinchidan ko'p narsani boshqa mamlakatlar qilganmi qilmaganmi aytish qiyin. Bizda ya'ni ham nazariyada ko'p narsa ancha, masalan dunyo rivojlanib boryapti, masalan nazariyalar ham iqtisod fan sifatida ham ancha rivojlangan. Bu birinchidan. Ikkinchidan, shu iqtisodchilar gapiga kirmagan mamlakatlar qilgan xatolari ham bisyor. Ularni ham masalan ixtiyoriyman, O'zbekistonda maqola yozishi oson taraflaridan biri, biz qilgan xatolar deyarli ko'p mamlakatlar oldindan qilganda, o'shanga masalan unaqa qilmanglar, chunki bo'tdim bu yil unaqa qilishgan, o'tdi bu yil unaqa qilishgan. Bizni qilayotgan xatolar masalan hech kim undan oldin qilmagan emas. Unikal xato emas. Unikal emas demoqchiman. Ha, shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, 2018-yilda boshlab masalan
iqtisodiy islohotlar qilishni shu bir yaxshi tarafi. Men endi juda ham optimist bo'lishim mumkin. O'ylaymanki, biz agar fan nuqtai nazaridan, dunyo tajribasi nuqtai nazaridan agar islohotlar qilishga yondashsak, boshqa mamlakatlar qilgan, ya'ni 100 yil oldin masalan deylik, yoki 80 yil oldin Koreya yoki mana Singapur 60 yil oldin qilgan ledan ko'ra anchalik oldida biz, chunki ular qilgan xatolar ham bizda. Ha, bizga 80 yil kerak emas. U bosqichga yetish. Albatta, shuni aytmoqchiman. Ha, ya'ni bizga sal kamroq vaqt talab etilishi mumkin, chunki ular noto'g'ri yurgan qadamlari biz hozir 10 qadam oldiga bor, 5 qadam qaytgan. O'sha qaytishiga ehtiyoj bo'lmaydi. Albatta. Masalan, Singapur 60 yil oldin qilish boshladi, lekin deylik, AQSh masalan 250 yil oldin qilish boshladi. Singapur qotganda shu AQSh qilgan xatolarini ham inobatga olib qilishganligi uchun tezroq o'sishga imkoniyat bo'lgan. Ya'ni mana shu nuqtai nazardan, aha, qolipini, pluslari, minuslari hammasini bilib, kerakli joyini o'ziga moslab olish kerak faqat, to'g'rimi? Albatta, ha. Ilm sifatida juda chiroyli, haqiqatan balki o'sha doktoranturadagi bilimingiz, magistraturadagi bilimingiz bu gaplarni asoslab keltirishga bir o'ziga xos zamin bo'yapti, to'g'rimi? Hozir mana, chunki men hattoki siz bu narsani gapirayotganda orqasida nimani nazarda tutayotganingizni sizchalik bilmasligim mumkin. Demoqchimanki, bugungi kunda O'zbekistonni iqtisodini rivojlantirish uchun kuchli bilimga ega bo'lgan iqtisodchilarga ehtiyoj katta, shunaqami? Aytish qiyin. Chunki biz o'zimizni juda kichik bo'lgan sohamizda yengillik bilan, shu yengillik yaratish bilan shug'ullanishimiz shart. Shuning uchun masalan doktor unvonini olasiz va hokazo. Men aytayotgan narsalar nisbatan eski. Ya'ni birinchidan buni hozirgi iqtisod tili barchasini mukammal bilmasligi mumkin, bu bir. Ikkinchisi ko'plar uchun qiziq emas. Ya'ni masalan, men masalan maqolalarimni o'qisangiz, bu hozirgi bo'layotgan fanni uchidagi bir tadqiqotlar emas. Nisbatan eski narsalar. Eslatish, ya'ni juda ham sodda narsalarni eslatish. Unaqa uchun katta aql kerak emas. Ha, katta aql kerak emas demoqchiman. Ha. Biz hammamiz O'zbekistonni bir rivojiga, kelajagiga befarq emasmiz. Biz ham, siz ham, mana siz bizni tomosha qilib turgan nimalar, lekin mana iqtisodchi nuqtai nazardan siz kerak bo'lsa shu sohada siz bizdan ko'ra ko'proq kitob varaqlagansiz. O'zbekistonga ozgina qaytadigan bo'lsak, mana SWOT analiz degan narsa bor ingliz tilida, kuchli tomonimiz, slab, ya'ni kuchsiz, zaif tomonlarimiz. Opportunities, ya'ni tashqi imkoniyatlar va ugrozalar degan. O'zbekiston rakursidan iqtisodchi sifatida siz bizani kuchli joylar qatda, zaif nuqtalarimiz qatda nimaga urg'u bersak, ana 50 yilda erishadigan narsani balki 10 yilda erishishimiz mumkin deydigan bir o'zingiz fikrlaringiz, nimalaringiz bormi? Kuzatuvlar. Albatta bor, endi shu nuqtai nazardan maqolalar ham yozaman. Va aytib o'tish kerak, men ilm bilan shug'ullanishim sababidan ko'p narsalarni oddiy, qisqa va nima desam ekan, dilettant usulida aytishim qiyin bo'ladi. Ya'ni albatta, masalan, kuchli tomonlarimiz ham bilamiz. Bu birinchidan nisbatan arzon ishchi kuchi. Bu nisbatan ancha bir-biriga ishonchi yuqori bo'lgan mamlakat. Ya'ni bilsangiz, masalan, O'zbekistonda bir taomxonada ovqatlansangiz, chekini olib kelib beradi, borib, ayoqda borib kassani qilib to'lab kelishingiz kerak. Ha, plastik birov 4 ta 1 deb qo'yasiz, to'g'rimi? Masalan, bu narsa degani jamiyatda insonlarning bir-biriga ishonchi nisbatan yuqori degani. Boshqa joyda bunaqa emas. Boshqa joyda bunaqa emas. Faqat rivojlangan mamlakatlarda bunaqa. Bizda masalan bu yaxshi narsa, yoki masalan, ha, yaxshi omil. Nima uchun? Yana bir ikkita masalan deylik, masalan vodiydan Toshkentga pulni taksis orqali jo'natib 80 million pul berib qo'yasiz, 20 million so'm yoki 100 million so'mni olib kelib berish uchun pochta deyiladi masalan. Inson insonga ishonadi, ya'ni hech qanaqa u taksi ketib qolsa, masalan o'sha haydovchi ketib qolsa, qayerga borardik deb bir hech kim o'ylamaydi, yoki bozorda mashinani ana kuni qo'yayotganimda parkovkachi kelib kaltingizni bering dedi. Nimaga kaltimni berishim kerak desa, men mashinani qo'yaman, men buni qizi chiqib qo'yaman dedi. Keyin aytdiki, qarang tag'im, ana qimmatli narsalaringizni oling, keyin menga to'nkayib yurmang dedi. Bu nima degani? Bu degani jamiyatda insonlar bir-biriga nisbatan juda ham ishonishadi. Jamiyatda ishonch iqtisod nuqtai nazaridan tranzaksion xarajatlar deyiladi-da, ya'ni tranzaksion xarajatlar nisbatan pastligi haqida. Masalan, deylik, men bu Rossiyada kinolar ko'rsak, 90-yillarda bir ikkita mafiozi bir ish qilsa, bu uni o'g'lini olib qo'yadi, bu uni o'g'lini olib qo'yadi, bir narsa yomon bo'lsa, zalojniklik qilib, kontraktlik qilib, pul berish, tovar olishda miltiqlar bilan kelib ana qilib qilsadi. Ya'ni shunaqa mamlakatlarda biznes qilish, ya'ni tadbirkorlik qilish yoki insonlar bir-biri bilan bir narsa qurishdi, bir narsa sotib olishdi, sotishdi bahosi qimmat. Bahosi qimmat. A bizda masalan
Hozir tovar tashib ketadi, u bir oydan keyin pulini berib yuborsangiz ham rozi masalan. Yoki na bo'lar, masalan, pulni sanamasdan olamiz ko'pincha. Masalan, 10 million so'm bersa ham, to'g'rimi deysiz? Ich to'g'rimi desiz demasiz, u to'g'ri ham deydi, masalan, noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Ya'ni shu nuqtadan nazarda bu juda ham katta anaqa bizga. Bu nima beradi mana shu? Bu transaksion xarajatlar kamligi, agar ertaga rivojlanish bo'lsa, ani ko'p qilish kerak bo'lgan mamlakat har xil aytayotganimdagi noto'g'ri narsalar, anu zalojnikga olish va hokazo shunaqa narsalar qilish ehtiyojini olib tashlaydi-da. Ya'ni biz bir-birimiz bilan osonlikcha rivojlanish osonroq bo'ladi. Rivojlanish osonroq bo'ladi nisbatan. Endi zaif tomonlarimizki, bu raqobat pastligi, ya'ni bu narsalar juda ham muhim narsalar. Men iqtisod sifatida shaxsiy fikrim qanaqaki, O'zbekistonda eng muhim iqtisodiy islohot bu sud tizimi, ya'ni mahkama tizimini islohot qilishdan iborat. Sud tizimini islohot qilish juda ham qiyin narsa. Bu masalan, nima desam ekan, bir kunlik narsa emas, lekin qilmasak rivojlanish bo'lmasligi muqarrar. Eng muhim omillardan biri. Eng muhim omillardan biri sud tizimi rivojlangan bo'lishi. Nimaga? Bu oddiy tadbirkor tili bilan yo iqtisodchining tili bilan yo oddiy jamiyatdagi fuqaroning tili bilan nima beradi? Mana sen qarang. Deylik, O'zbekistonda necha pul turadi biznes qilish degan savol. Pul narxi degan narsa bor. Masalan, siz hozir tadbirkorsiz. Borib boshqa tadbirkordan yoki bankdan dollarda masalan deylik 100 ming dollarni olsangiz, necha foizga beradi sizga? 15-20%. 15-20%. Shunaqa. Dollarda. Singapurda necha foizga beradi? 3-4% bo'lsa. 1.6 yoki 0.6. Hop, Shvetsariyada 2% tamashaqa. Pulni bahosi? Pulni bahosi. Endi bizda qimmat. Endi qarang. Qimmat necha barobarga? 10 barobar. Bu buni orttiraylik. Endi pulni bahosi, pul bahosi emas turtirsin, bizda yana bir narsani o'ylaylik. Nima deb o'ylaysizlar? Ya'ni qanaqa mamlakatlarda shunaqa pulni bahosi qimmat? Biznes qilish qiyin, risk katta bo'ladi. Men masalan bilaman, bizning qo'shnimiz o'sha reytinglarda. Tojikistonlarda masalan. Ha, Tojikistonda. Yemenda, Ukrainada, Sudanda davlatlarda. Ha, 30%. Ha, masalan, Sudanlarda 20%. Endi qani bizda masalan hamma yo tinchlik, politsiyachilik bir anaqa yo'q, siyosiy xavf yo'q. Xavf yo'q, tinchlik, ya'ni ham bolalar kulli parklarda o'ynab yuribdi. Lekin pulni narxi u Yemen, xo'p, bomba tegib yotgan mamlakatlar kabi qimmat. Bu nima degani? Hozir to'ppa to'g'ri aytdingizki, bu iqtisodda biznes yuritish risklari balandligi haqida dalolat. Ishonch kamligidanmi bu? Yo'q. Qarang, janjal urush bo'lmasa-da, jamiyatda ishonch baland. Hozir gaplashdik-ku, ishonch baland. Lekin 20% do'stlar, hozir mana sizlar ikkita tadbirkorsizlar. Men tadbirkor emasman. Lekin 15-20%lik aniqlik to'g'ri aytdinglar. Aniq to'ppa to'g'ri aytdinglar. So'mda-ku 25%ga to'g'ri. Dollarda 30%gacha. Dollarda masalan 1 million siz 20%dan kam bergan jinni yo'q. Endi qarang, mana qanaqa nuqtadan nazar o'ylab ko'ring qarang. Singapurda mana 0.6 ekan. Mana men tekshiraman. Shundan olib keling, 1 millionni ishlang. Nima uchun Singapur banklari bor 400 milliardlab anaqasi bor 0.6. Yo'q. Puli bor. Bro, Singapurisligi 0.6 dan beryapti. O'zbekiston kelib 20 dan tarqatib o'tirardi-ku bu yerda. Endi o'ylab ko'ring, nima uchun 20% dan o'tirib Amerikani banklari, Shvetsariya banklari, Rossiyani banklari deylik, kelib bizda mana 20 emas, 15 dan tarqatsa ham o'zingizdan 10 barobar ko'p pul ishlayapti-da. Nima uchun ular o'tiryapti? Ular o'ylayaptiki, bizda risklar iqtisodda даже шунақа пулдан ҳам баланроқ бўлади. Яъни масалан 20% ҳам кўтармаяпти уларга-да. Чунки кўтарганда кеп оларди ўтди масалан 100 Японияда масалан пул қўйсангиз банкка яъни манфи нима дегани манфи? Бу дегани 1 миллион қўйсангиз 900 доллар. Нима дегани? Яъни пул ишлатларни биз сан пул ушашсиз банкда. Нарх қиммат. Энди қани пул нархи иқтисодиётда қанчалик рискларнинг баландлигидан далолатдир. Бизда рисклар shunaqa qimmat pulni narxidan ham baland. Endi nima degani risklar degani? Risklar degani ko'p narsa degani. Masalan degani bir tadbirkor bo'lsangiz, bir nima desa, davlat mutasaddidi kelib turib, uni yopa olishi, olib qo'ya olishi yoki qanaqadir boshqa zulm o'tkazishi. Masalan, tam soliq anaqalari kelib qila oladi va hokazo. Men prezident ham ko'p aytadilar, masalan, deylik, anaqa tadbirkorni tekshirmanglar va hokazo. Buni mag'zi masalan shu risklarni balandlatib qo'ymanglar tadbirkorlik qilishga. Yana bitta risk bordi, hammamiz bilardik, u risk ketib qoldi. Konvertatsiya. Qarang, konvertatsiya qilayotganingizda aksariyat tadbirkorlar qonun buzarchilik bilan shug'ullanardi, ya'ni majburiy, naqd pul ishlar. Uni davlat olib tashadi. Uni davlat olib tashadi-da. Siz endi masalan
yaxshi oxlasdi kech kuni. Ha, men kompyuterdan qilib ertaga kimdir kelib meni yasab qo'ymasin deb. Bu riskni olib tashladi. Ya'ni pul narxi sal bo'lsa ham tushdi. Endi xuddi yaxshigina tushdi. Endi hozirgi davlatda masalan ishi, mana shu risk, mana eng yaxshi KPI hukumat uchun. KPI nimaligini tushunib ol. KPI ya'ni masalan o'lchov birligi. Masalan, deylik bir insonni ishga olsangiz, qanaqa qilib uni yaxshiligini o'lchash nima desamki, mezoni desa bo'ladi. Masalan, hukumat uchun eng yaxshi mezon shu mamlakatda pulli narxi nech pulligidan. Qarang. Endi agar bizda hozir pul narxi shu darajada qimmat bo'lib turib ham investitsiya yo'qligi, endi katta banklar kelib bizga pul tikmayotganligidan bir dalolat, ya'ni risklarimiz shu darajada baland. Nima uchun mahkama haqida, ya'ni sud haqidan oldin gapirdim. O'zbekiston haqida edi. Men bir do'stimda kafesi bor. Kafesi bor, u soliqchilik bilan toza ishlayman dedi. Kompensatsiya ochiq, ana yangi kafe ochgan. Bir kuni soat 12 da ochiladigan kafe ekan. 12 da bir inson kelibdi, anaqa narsa zakaz qilgan. Lekin o'zi bilan olib ketishga degan. O'sha endi ochilganda hali 5 minut qolganda ochilishga, 5 ta kam 12 da keyin. Qahvasini qilib berib, yopib bergan, u pulini bergan. Endi xalq anaqa qilmagan uchun xullas chekini bermagan u ishchi. Otgan odam soliq inspektsiyasi xodimi bo'lgan, u ko'rsatib, xullas bir 20 million, 10 million so'mga jarima solib ketdi. Maqsad uni bir qoqiltirish. Qarang, endi mana shunaqa bo'ldi. Bu narsa masalan bir o'sha o'rtog'im kafesda bo'lgan emas. Bu masalan har kungi holatimiz. Lekin nima uchun boshqa mamlakatlarda bu narsa bo'lmaydi? U yerda soliqchilar insofliroqmi? Yo'q. U yerda ham soliqchilar shunaqa. U yerda ham soliqchilar xohlaydi anaqa qilishni. Lekin nima uchun masalan deylik AQShda yoki bir Singapurda soliqchilar bunchalik ko'p zulm o'tkaza olmaydi. Chunki soliqchilar agar bir idoradan pul olmoqchi bo'lsa, faqat sud orqali qilishga to'g'ri keladi. Agar bu AQShda qilmoqchi bo'lsa, uni videoga olib, u bermagan chek so'rasa, chekni bermasa keyin jarima qilish mumkin-da. Ya'ni soliq idorasi, militsiya deymiz va hokazo sudni oldida buni tutib berish uchun shunchalik ko'p dalil olib kelish kerakki, oddiygina zulm o'tkazib qo'ya olmaydi. Ya'ni o'sha masalan subyektiv hal qila olmaydi. Masalan, O'zbekistonda ham ko'p narsa shunaqa. Aytaylik, masalan, ichki ishlar xodimi. Agar bir jinoyatni ko'rib qolsa, masalan, bir odam o'ldirib qo'yishni ko'rib qolsa, ichki ishlar xodimi uni vaqtinchalik ushlab turishga haqqi bor, lekin sud qarorisiz uni qamashga, uni anaqa qilishga haqqi yo'q, to'g'rimi? U emas, boshqa prokuratura idoralari uni dalillarini yig'ib, sudni oldi ko'rsatib, shu xalq oldi ko'rsatib, mana shu keltirib berish kerak. Ya'ni bir odam uni, ya'ni xodim bo'lib turib ham, ko'zi bilan ko'rib tursa ham, shu hamma qilganini borib sudda aytadi. Uni o'zicha ya'ni hukm chiqara olmaydi. Xuddi shunaqa tadbirkorlikda ham, biznesda ham, mana shu davlat idoralari, xuddi ichki ishlar idoralari aytgandagi, masalan, sudni oldida buni qilib berish huquqini bersa, qonunsizlik kamroq bo'ladi. Iqtisodning rivojlantirishdagi yana boshqa aktual masalalarimiz nimalardan iborat bugungi kunda, mana suddan tashqari? Shu mana qisqa javob, risklarni kamaytirishdan. Risklar har xil bor. Mana shu hozir gapirdik, mulk, konvertatsiya va hokazo. Ko'zimdan haqiqatan bitta narsa yozib oldim, mana zaif tomonlarimiz, rivojlanishimiz uchun mana bu zaif tomonlarimiz bor. Shu zaif tomonlarga urg'u berib oldini olsa yaxshi bo'ladi degan punktlaringizda men yozib qo'ydim. Raqobat pastligi, davlat aralashuvining kuchliligi. Mana shuni misollarda yana bir juda chiroyli misollar beryapsiz. Masalan, qarang. Tasavvur qiling, futbol o'yinida sudya bilan bir sudya bo'yotdi, lekin gogoda u gol urib turibdi. Kim? Masalan, Roshan Ermatovda tasavvur qiling, Argentina bilan Germaniya o'ynayotdi, bir xillarida ko'p to'kib qolsa Messidan tiqorotdi Germaniyani varatasi. Sizlar Roshan Ermatov tasavvur qiling. Masalan, shunaqa o'yinda hech kim o'ynagisi kelmaydi-ku. Bizda masalan, xoinlar degan idora bor yoki boshqa bir davlatlar, jamoa, ular ham o'yinchi, ya'ni o'sha ham u bozorda, lekin ham davlat anaqalari ham bor-da, ularda funksiyalari ham bor. Ya'ni regulyator sifatida, ya'ni masalan, ular boshqa xoinlar bizning sohasida O'zbek Telekom ham regulyator ham nima desam ekan, servis bizga qilib beradi. Ya'ni u albatta o'z manfaatiga qarshi qaror chiqarmaydi. Lekin masalan, iqtisodda principal agent problem deyiladi, ya'ni masalan, davlat, masalan, hukumat bir insonni bir narsani boshqarishga ishga oldi. Shu boshqaradigan odam pastda iyerarxiyada, davlat deylik tepada iyerarxiyada. Shu pastdagi odam o'sha narsa haqida informatsiyasi ancha ko'proq, chem uni ishga olgan
odamni. Lekin shu informatsiya ko'proq bo'lishi qanday bir problema masalan interesiga qarshi. Qani, bu o'zini interesini, ya'ni u o'zini manfaatini yaxshiroq ko'ra biladi, chunki ko'proq informatsiya bunda bor, axboroti bor. U unda qancha axborot yoki nima axborot bo'lganidan unchalik xabardor emas. Undan tashqari bunga keladigan axborot faqat bundan keladi-da. Men masalan siz tasavvur qiling, mana siz tadbirkorsiz, bir menejer ishga oldingiz. Sizda ham bu masala bor. Albatta, sizning menejeringiz sizdan ko'ra ko'proq biladi, bir har kim ijozatda ishlaydi. Lekin sizni bu jigaringizdan, ya'ni o'zingizning biznesingiz bo'lgani uchun siz juda ham ko'p narsalar haqida o'ylaysizki, qanaqa qilib men o'zimni ishga olgan insonimni rag'batlantirib qilsamki, faqat meni manfaatlarimda ish yuritsa deysiz. Lekin davlat bir narsani ustida men bu anaqa bir narsa bor, aytadiki, masalan, hamma egalik qilgan narsada egasi hech kim. Men aytmoqchimanki, kimdir egalik qilmasa, ya'ni mana davlat idoralarining egasi biz, ya'ni O'zbekiston fuqarolari. Biz fuqarolar sifatida hukumatga biz ovoz beramiz-da, hukumatni tanlaymiz. Masalan, Oliy Majlis tanlaymiz, prezident tanlaymiz, ular hukumat raisini qo'yishadi va hukumat bizning manfaatlarimizda bir ish ko'radi. Keyin yana masalan, siz davlat idorasini masalan menejersiz, bilasiz bir narsaligi noto'g'ri ishlatyapsiz pulni. Anaqa. Shuni pulni kamaytirib, bir narsalar qilib turib, yaxshi ishlashni boshlasangiz, siz ertaga boshqa joyga ketasiz, anaqa, lekin sizga moliyaviy manfaatingiz yo'q yaxshi ishlashga. Yomon ishlashga moliyaviy anaqa. Mana siz agar bir menejer ishga olsangiz, u yaxshi ishlasa, voy deb oyligini ko'paytirib berasiz, va hokazo qilasiz. Yomon ishlasa ishdan qaytib yuborasiz. Bizda yaxshi ishlasa hech qanday manfaati yo'q, yomon ishlasa ham bir zarari yo'q. Masalan, bir je bir noto'g'ri ish qilib qo'ysa ham, u o'zini cho'ntagidan olib bermayapti-da bu ishni. Shuning uchun u yaxshi ishlashga u faqat O'zbekistondagi problema emas, bu masalan hamma yerda. Masalan, men ko'p Meksika deylik 80 yil faqat davlat neft kompaniyalari qilib yurdi-da, mana 2017-yilda privatizatsiya qilish boshladi. Chunki o'ldirib qo'yishdi neft industriyani. Men Malaziya mashina chiqarish boshladi, mana bitta tayin mashina chiqqani yo'q. Umuman mashinani anaqa o'ldirib qo'ydi, lekin qo'shni Indoneziya, Malaziyalar hozir Malaziyada ancha ko'p mashina chiqaryapti. Hatto Malaziya 40 yil oldin boshlangan. Proton. Ha, Proton. Bilasiz, Proton deb 200% tamojna pushlarini qilishgan. 2015-yilda menimcha hozir anaqa raqamlar noto'g'ri bo'lishi mumkin, taxminan deylik Malaziyada 500 mingta mashina chiqarilsa yoki 600 mingta. Qo'shni Indoneziya, Tailandda 1 tin davlat pul ketmagan 2.5 milliondan mashina chiqarib yotibdi-da. Xususiy sektor bo'ladi. Xususiy sektor. Bundan nima dars olsak bo'ladi? Mana o'zimizning holatda mana mashinalarimiz qimmat, bu mavzu har kun hozir. Men masalan bu undan aytgandik. Shunchalik ko'p xatolar qilinganki, biz yangi xato qilishimizga haqqimiz ham yo'q-da. Davlat bir ikkita narsani ta'minlab berish kerak. Birinchisi, insonning haqqi va mulkini muhofaza qilib berish kerak va ikkinchisi, adolatli sud tizimini yaratib berish kerak. Ya'ni qisqa qilib aytganda, masalan, infrastrukturani men masalan shaxsan o'ylaymanki, davlat tomonidan berilishini o'ziga yarasha anaqalari bor, nima desam ekan, yaxshi tomonlari bor. Chunki birinchidan ko'p inson bittada manfaatdor bo'ladi, mana shu nuqtai nazardan iqtisodiy rivojlanish uchun munosib omillarni tatbiq qilayotgan qaysi mamlakatlar to'g'ri yo'ldan ketyapti, qaysi xatolarni kamroq qilyapti? Endi xuddi Talsoy gapidagi, har bir baxtsiz oilaning o'ziga yarasha baxtsizda. Lekin bir ikkita baxtli oilalar ham bor. Ular Boltiq bo'yi mamlakatlari. Yonida boy mamlakat bo'lishi bu mamlakatni boy bo'lib qolishini ta'minlab bermaydi. Masalan, Shimoliy bilan Janubiy Koreya deyarli bir xil, ya'ni millat ham bir xil edi, xalq ham bitta. Ha, kesildi bo'ldi, xalq ham bitta. Shimol ancha rivojlanganroq urushdan oldin janubdan ko'ra. Chunki janub ko'proq anaqa masalan, qishloq xo'jalik bo'lsa, shimol ko'proq sanoat. Sanoat, ya'ni o'rtacha shimol bayroq edi. Rus tilida bir aniq maqol bor, deydi, muvaffaqiyatni otalari ko'p deydi. Mag'lubiyat esa yetim. Ya'ni chunki masalan, o'sha bir kimdir muvaffaqiyat qilsa, hamma ustozlari ham biz qarashdi deydi, qo'shnilari ham deydi. Anaqa ma'lum bo'lsa, bu o'zi shunaqa edi deydi-da. Ya'ni shu nuqtai nazardan masalan, albatta muvaffaqiyatli mamlakatlarda qo'shnisi ham bordir, u ham bordir, dengiz ham bordir, u ham bor. Lekin mag'lubiyatga uchragan, ya'ni shu nuqtai nazardan sobiq ittifoqda Boltiq bo'yi albatta. Ma'lum masalan, Gurjiston, masalan, Gruziya, bilmayman, O'zbekiston Gurjiston bo'lsa kerak. O'sha Gruziya ancha yaxshi oxirgi payt, chunki o'sish tempi baland va hokazo. Qarang. Endi haqiqatda mana qarang, siz jamiyat
tadbirkorlar, boshqalar raqobat kam dedingiz. Raqobat oshishi uchun nima omillar bor? Nimalar ketish kerak? Mayli, hali boyaga aytganingizdek, katta-katta narsalarni hal qila olsak yaxshi-ku. Mabodo qila olmay qolsak, hech bo'lmasa men bu yo'q, men bu ishlarni jamiyat tadbirkorlar, iqtisodchilar nimadir qilib o'zgarish bo'la oladimi? Tadbirkorlar albatta pul topish bilan qiziqishingiz kerak va bu narsani men qaytarib o'tmayman. Masalan, O'zbekistonda ham ixtiyoriy joyda tadbirkor albatta pul topishga qiziqish kerak. Shu ana iqtisodchilardan biri Adam Smith degan iqtisodchi bor, shuni bir gapi bor edi, aytadiki, bu nonvoyi yoki bir boshqa bir temirchini qimmatidan emaski, bizda non va temirimiz bor dedi. U har biri o'z manfaatini ko'zlagan dan bizda sifatli naqa bor. Masalan, deylik, bizda Toshkentda yaxshi lag'mon qilishi yoki zo'r somsa qilishi u o'sha odamni qimmati emas. U o'sha odam somsa paz deylik. Shunaqa yaxshi somsa qilib foyda qilmoqchi bo'ladi-da, shu somsasining sifatini ustidan ishlaydi, o'zining reputatsiyasini ustidan ishlaydi. Biz bor bundan somsa olishimiz va hokazo va hokazo. Shu o'zining manfaatini ko'zlagan holda raqobatni kuchaytiradi. Shunda sifat bo'lsin deydi. Sovdam yaxshi. Ya'ni anaqasi pulim ko'proq bo'lsin deydi. Shu puli ko'proq bo'lgan nuqtadan zana o'ylab turib, bizga jamiyatga juda yaxshi manfaatlar keltiradi. Yaxshi somsa keltiradi, vaqtida keladi va hokazo va hokazo. Shu narsa anaqaga olib kelyapti-da, dunyo rivojlanayotgan innovatsiya. Endi mana qarang, aholimiz O'rta Osiyo davlatlarining orasida eng ko'p aholisi ko'p davlatlarning ichida biz, O'zbekistonda 33 millionga yaqin aholi bor deyapti, lekin raqobat yaxshi emas deyapti. Haqiqatan har bir inson bola-chaqasini boqish ustida qayg'ursa-yu, nimani hisobdan siz raqobat kamligini ko'rasiz? Bizni anaqa mahsulotlar raqobatbardosh bo'lishi juda mushkul. Bizda yana bir xil narsalar bor, masalan, inson kuchi arzon, masalan, odam ish kuchi arzon, lekin yuqori malakali ish kuchi qimmat O'zbekistonda. Juda qimmat. Masalan, men o'ylayman, rivojlangan mamlakatlardan ham qimmat. Masalan, deylik, operatsiya qiladigan. Masalan, yo'q, deylik, aerobus quraman desangiz, O'zbekistonda Amerikadan qimmatga tushasiz. Chunki o'tgan jenerallar olib kelishingizga qancha, masalan, Amerikada 10 so'mga ishlaydigan odam bizga 15 so'mdan kamiga kelmaydi. Ya'ni juda ham yuqori malakali insonlar, professorlar ham, masalan, deylik, hozir Amerikada 150 ming olayotgan professor O'zbekistonda kamida 200 mingga keladi hozirgi universitet ochaman desangiz. Ya'ni bizda yuqori malakali ishchi kuchi qimmat. Shu nuqtai nazardan biz aytayotganingiz katta sektorlar davlat bo'lishi bilan bizda to'g'ri, masalan, somsaning narxi arzon chunki juda katta raqobat bor yoki taksini narxi arzon chunki juda katta raqobat bor, lekin bizni bilan o'ylab qarasangiz taksida benzinni anaqasi katta. Bizda ham mashina qimmat, ham benzin qimmat. Ulushi kattada, ya'ni shu nuqtadan o'ylasak, iqtisodda bu narsa umumiy balans deyiladi. Ya'ni masalan, ruchkalarga narxlar qimmatlashishi bor-ku, choch olishga narx qimmatlashishga olib kelishi mumkin. O'sha masalan, benzinni narx qimmat bo'lib qolsa, mashina narx qimmat bo'lib qolsa yoki bir narsa bo'lib qolsa, bu faqatgina o'sha yerda emas-da, bu organizmdagi bu kasallik juda ham tez anaqa keladi. Masalan, hamma qora ruchkalarga katta soliq qilib qo'ysak, ertaga mana shu chashkalarga ham narxi qimmat bo'lishi mumkin-da. Ana endi biz hamma narsaning yomon tarafini ko'tardik-da, endi yaxshi tarafini gapiraylik. Nima qilishimiz kerak yaxshilanish uchun? Tadbirkor nuqtai nazaridan yurtimizda mana boyagi boshqa qirralarni aytdingiz, yana yaxshilikka aylantiradi. Potensial bor. Birinchi qadamlar bormi? Potensial bor, albatta. Juda ham zahmatkash va mehnatkash xalqimiz bor. Bir xil mamlakatlarda shu darajada anaqa bo'lib ketadiki, insonlar ishlashni xohlamaydi. Bizda unaqa erinchoq, masalan, bizda unaqa masalan men ko'rmayapman. Mehnatkash xalq, zahmatkash xalq kerak bo'lsa anaqa ishlaydi. Ikkinchidan, aniq aytgandek, bir-biriga jamiyatda ishonch nisbatan baland. Bu juda ham nozik ne'mat va buni ardoqlashimiz kerak. Biz O'zbekistonda yashab turib buni unchalik qadrga yetmaymiz, chunki bu faqat rivojlangan mamlakatlar bilan solishtiryapsiz mana yaxshi. Yo'q, masalan, deylik, bizni xuddi bizdagi yaxshi ichki mahsulotga ega bo'lgan mamlakatlar bilan solishtirsak, masalan, Bangladesh deylik. Masalan, Bangladeshda ovqat kelishdan oldin pulni to'laysiz-da. Tushunasizmi? Men bittasidan gaplashdim, mana shunaqa deydi. Insonlar bir-biriga ishonmaydi, masalan. Oldin to'la, keyin beraman deydi. Oldin to'la, keyin beraman deydi. Men Singapurda ovqatlanganmisiz? Odatdagi Chig'atoyga o'xshagan joyda ovqatlansangiz ham, anaqa qilib birinchi pulni to'laysiz. Endi men aytmoqchi bo'lganim, rivojlangan mamlakatlarda ham shunaqa. Yoki bir-biriga insonlar ishonishi, masalan, qarz berishi yoki bilmagan odam borib uyida ovqatlantirishi ham bu juda muhim narsa. Faqat rivojlangan mamlakatlarda bor va bizda ham bor. Bu menimcha qo'shnilarimizga nisbatan Qozog'istonda ham buni qanaqa ishlatib kuchaytiradi? Bu bizning iqtisodimizning o'sishiga nima ta'sir qiladi? Qanaqa ta'sir qiladi? Bir-biriga agar
iqtisodiy o'yinchilar, ya'ni insonlar bir-biriga ishonsa, ular bir-biri bilan iqtisod nimadan tashkil topgan? Masalan, deylik, siz menga bu narsani sotmoqchisiz. Men bu narsani 100 so'mga ardoq, qiymatim 100 so'm. Baholayman o'zim ichimda. Endi men aytmasligim, siz buni 80 so'mga baholaysiz. 80 bilan 100 so'm orasida narx belgilaymiz-da, ikkalamiz ham 90 so'm bo'lsa 10 so'm olasizmi? 99 so'm bo'lsa siz 19 so'm olasiz, men 1 so'm olaman. Lekin iqtisod baribir 20 so'm olyapti. Iqtisodga farqi yo'q, kim ko'proq olayotganda, tushunasizmi masalan? Endi bunaqa transaksiyalar ko'p bo'lsa, masalan, bozorga kelib turib, masalan, pomidor olamiz-a, masalan, aytamiz, nech pul bo'lsa 5000 deydi masalan. Biz men 4000 ga berdingiz, misol. U odam 3000 dan baland bo'lganiga rozi. Biz 5000 dan past bo'lganimizga rozimiz-da. I shu narsada biz yutamiz. Shu transaksiyalar ko'paygan sari iqtisod boy yuradi. O'sha yalpi ichki mahsulotda ani ma'nosi ham endi unchalik emas, deyarli shunda. Endi bir-biriga insonlar ishonsa, bu narsalar ko'p bo'lishi aniq. Lekin masalan, boshqa mamlakatlarda masalan, anaqalarda bank shotiga bemalol o'tkaziladi yoki masalan notariusdan birinchi qilib turib, keyin pulini beradi yoki uni oldin beradi. Hech kim bir anaqa qilib o'tirmaydi. Bu masalan muhim. Zo'r, Begzod, mana qarang, biz zaif tomonlarni ko'rib chiqdik, kuchli joylarimizni aytdingiz. Endi hali opportunities degan, ya'ni imkoniyatlar qatta O'zbekiston uchun. Mana men bu tomonga hozir u fokusni bersak, yaqin 5 yil, 10 yil, 15 yilda xudo xolisa ko'ngil to'ladigan bir natijalarga erishamiz deydigan narsani nimani ko'rasiz iqtisodchining sifatida? Fokusni davlat berish kerak emas deb o'ylayman. Qatta imkoniyat ko'ryapmiz. Tushunib, masalan, imkoniyat qani? Imkoniyatni davlatimiz uchun, jamiyatimiz uchun imkoniyat. O'zbekiston iqtisodiyoti uchun. Mana mamlakat miqyosida qaraydigan bo'lsak, imkoniyatlar xuddi biznes imkoniyatlar kabi pul topadigan odamlar qidiradigan narsa. Insonlar haqida gapiraylik masalan. Fuqarolarimiz qayerda ular imkoniyat qidirishadi? Yo'ldoshlarimiz. Men o'ylashimcha, ishchi kuchi arzon, nisbatan arzonligi uchun ko'p ishchi kuchi ishlatiladigan bir sohalar kirib keladi. De ish qilishga to'g'ri keladi bizga. Chunki shunda bizda raqobatbardoshmiz boshqa mamlakatlarga nisbatan. Hozir agar xudo xolasa shu pul narxi tushib, mana 20 ertaga deylik, 1 yildan keyin yana gaplashsak yoki mayli 5 yildan keyin pul narxi nech bo'lsa, tadbirkorlar, janob tadbirkorlar, Hasan aka, Husan aka, 3-5 desiz, ha, nazar ekan deyman-da. Chunki bu yerda boshda 100 ta bank turgan bo'ladi, 3-5 dan berib o'tirgan. Ular ham pulini anaqasidan olmaydi-ku. Endi shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, shu ko'p odam ishlaydigan yoki masalan men o'ylayman biz juda ham kreativ bir xalqimiz deb o'ylayman. Masalan, noodatiy narsalarni o'ylab topadigan deb o'ylayman masalan. Masalan bizning anaqamizga qarasak, masalan binolarimizga qarasak, masalan qurilishda masalan bilsak, nega uchun, nima uchun deylik Yevropada tomlar bunaqa bo'lsa, O'zbekistonda masalan yassi qiladi. Nima uchun anaqa masalan, chunki issiqlik uchun mamlakat tom bo'lsa nima deydi, sitqi katta bo'ladi deb площадь quyosh kuydirib oladi. O'shanga bizda anaqa masalan nima uchun lombaz qilaman? Mana shu narsani o'ylab yursangiz yoki oddiy masalan bir eshik, bir anaqalar, hayvonlarni ko'rsangiz, qancha ko'p zahmat va bittada katta narsani ko'ra olishda. Masalan, o'sha anu o'ymakorlikda. O'sha o'ymakor qilayotgan duradgor bir anaqa o'sha hayvon ushlab turgan narsani ustunni. Butun shu majmuani qanaqa bo'lishini yaxshi tasavvur qila olgan va men mana shu anaqadan ko'p ko'raman, nima deydi, shu inshootlardan bir xillarni ko'rib o'ylaymanki, biz juda kreativ xalqmiz deb o'ylayman. 2018-yilda suhbat qilayotgan bo'lsak, 2028-yilga kelib orqaga qarab, men bu yoki men bu qarorlarimiz bizni yangi pog'onaga chiqishimizga sabab bo'ldi. To'g'ri qabul qilingan ekan, to'g'ri narsani kashf qilgan ekanmiz yo bor imkoniyatlarimizdan unumli foydalangan ekanmiz degan. Endi boy aytib o'tilgandek, shu risklarni kamaytirish bilan shug'ullansak, davlat tomonidan. Men o'ylayman, jamiyat va xalq tomonidan ham masalan shaffoflikni xohlash degan narsalar bor. Masalan, davlat tomonidan beriladigan narsadan shaffoflikni talab qilish. Chunki men bir ikkita narsani bilishimiz kerakki, masalan, davlatdagi insonlar ham bizni fuqarolarimiz va bizni vatandoshlarimiz. Ha? Siz bizga o'xshagan odamlar. Ha, ular ham bizga o'xshagan odamlar va undan tashqari biz ularning nima desam ekan, prezident aytgandek, masalan, davlat xalqqa xizmat qilish kerak-da, xalq davlatga emas. Xuddi shunaqa biz ularni ishga olganmiz, bizni xizmatlarimizni qilib berishga. Ya'ni kimdir ishga olganmiz tinchligimizni saqlashga, masalan, shu forma kiyib tinch totuvlik kimdirni shu yo'l qurishga, kimdirni nima qilishga. Endi masalan shu yo'l quradigan odamni
qani chek bir ko'rsataylik, qo'yaylik, qani shu jamiyat hozir masalan yaxshi bo'lyapti, masalan deylik ancha ommaviy axborot vositalarida ham insonlar talabchan bo'lib qolishdi. Masalan, talabchanlik yomon narsa emas, shu agar biz ajoyib o'zgarishlarni sezamiz. Ha, talabchanlik bo'lsak, ya'ni shu narsada davom etib, talabchan bo'lsak, menimcha o'sha bizga ko'rsatiladigan xizmatlarning sifati ham oshadi. Insonlarning ongida o'zgarayotgan yoki sezilayotgan yangi o'zgarishlar ham muvaffaqiyat omili bo'ladi. Hozirgi kunda oxirgi mana shu 2 yillarda kelajakka umid qanaqa, yangi deylik qanaqa potensial yoki mana shu bugungi o'zgarishlar nimaga olib keladi? Endi men o'ylayman, agar men iqtisodchi sifatida juda ham xohlardimki, iqtisodimiz rivojlansa, juda ko'p jamiyatimizdagi bor muammolar tegi negizi juda ham iqtisodiy-da. Deylik, masalan, insonlar vatandan ketib boshqa joyda ish qidirishdi deysizmi? Ixtiyoriy masalan. Yaxshi mavzuni ko'tardingiz. Yurtimizning tashqarisida bugun yurtdoshlarimiz soni ko'p. Bular kelajakda O'zbekiston kelib, u yerda o'rgangan. Mana siz Amerikada yashadingiz, Singapurda yashadingiz. O'sha tajribani olib kelasiz. Yana Yevropada boshqa mamlakatda bo'lgan yurtdoshlarimiz ertaga kelib, yana yurtimiz rivojiga hissa qo'shadimi? Bu ham iqtisod fenomeni bo'la oladimi? Albatta. Masalan, hozir agar ular u yerda nisbatan muvaffaqiyatli va hokazo bo'lishsa, ularni olib kelish albatta qiyinroq bo'ladi. Lekin bir xil narsa borki, mana qarang. Bir inson aytsa-da, men vatanimda ishlaymanmi yoki chetda ishlaymanmi? Men o'ylayman, o'zbeklar shu dedi. Ancha vatanini yaxshi ko'radi. Endi sevgini bir xususiyati anchayin ko'ran bo'lish mumkin-da. Ya'ni masalan, vatanda kamkostini ko'rmaydi-yu, musofirchilikda kamkosti ko'zga yaxshi ko'rinadi. Shu nuqtai nazardan bizdagi xalq o'zini farzandlarini qaytarib olib kelishi nisbatan yengil. Lekin, xudo xolasa. Lekin nima desam, ozgincha bo'lsa ham solishtira bo'ladigan darajadagi yaqinlik bo'lishi kerak. Keyin yana iqtisodiy sabablar ham bor. Qarang, mana hozirdan oldin aytdimki, bizda yuqori malakali insonlar juda ko'p pul topadi. Ya'ni qimmat dedi. Masalan, hozir o'sha mashina chiqaradigan bir Koreyadagi injener olib kelsangiz, Koreyadan ko'proq oliy to'lashingiz kerak bo'ladi ishlash uchun. Keyin universitetda albatta, chunki nima deydi kelaman. Bu juda ham zo'r narsa. Qarang, hamma rivojlangan davlatlar buni qilgan. Masalan, hozir Koreyetlar yoki boshqa ta'm Tayvan yoki va hokazo mamlakatlarni Amerikadagi yuqori yaxshi universitetlarni bitiruvchilar yoki Indoneziya, mana kecha bir anaqa aytib beraman. Ko'plari o'z mamlakatida borib ishlaydi. Bilasizmi nima uchun? Chunki o'zining mamlakatlarida ulardagi malakaga ega insonlar oyligi Amerikadan ham baland. Qarang. Nima uchun? Chunki Amerikada raqobat ko'p-da har bitta anaqada. Pog'ona, bizda mana hozir aytdik, masalan, deylik shu aerobus qurmoqchi bo'lgan injener O'zbekistonga olib kelmoqchi bo'lsak, shu odam o'zbek bo'lsa, albatta kelish yuqori kattaroq ehtimoli. Lekin oyligi Amerikadan ham baland bo'ladi-da. Bizda agar hozir rivojlanish bo'lsa bor-u, shunaqa yuqori malakali odamlarga anaqa ko'p bo'ladiki, xoh ehtiyoj. O'sha chet eldan odamlar kelib ishlaydi birinchidan. Ikkinchidan o'zimizanikilar ham bolalarga aytadi, "Voy" dedi, "Mana shu deyarli Amerikadan baland oliy olyapti" dedi. Sen bolalarga kerak bo'lsa pul tikib anaqa qilib o'qitib, chunki o'qishdagi anaqa natija ko'rdim. Bizda hozir o'qishchani aytdim, unchalik yaxshi narsa emas, chunki o'qigan odamlar o'qimagan odam, masalan, institut bitirgan, institut bitirmagan deyarli bir xil oila oladi-da, masalan, O'zbekistonda ishlab anaqa. Agar hozir bu katta farq bo'lib qolsa bor-u, ta'limga ehtiyoj, ya'ni imini faqat moliyaviy nuqtai nazardan aytaman. Men aytaman, shu narsa ta'limni anaqa qilib tashlaydi, nima deydi? Shu kunga kelamizmi? O'qigan bilan o'qimaganning oyligida farq bo'ladigan kun. Agar iqtisod rivojlansa, mana qarang, iqtisod rivojlansa raqobat rivojlanadi. Raqobatli, mana siz tadbirkorsiz, bular ham tadbirkor deylik. Masalan, bir bola aqlli bolani ko'rib qoldi. Ikki o'yla ham bahslashib, kim baland berib, shu bolani olishga harakat qilasizlar. Sizdagilar ko'p bo'lgani uchun shunaqa aqlli bolani oilalari baland bo'lib ketaveradi. Shunaqa odamlarni oilalari baland bo'lib ketganini boshqa insonlar ko'rib ham, o'qishga ehtiyojlar yo'lini tanlashga harakat qiladi. Yo'lni tanlashga harakat qilishadi. Mana shu nuqtai nazardan, agar raqobat bo'lmasa-chi? Bo'lmasa, aqlli bola sizga beradigan anaqasi ham yo'q deydi. Mana sizdagi konkurentlaringiz, raqobatchilaringiz ko'p bo'lsagina, siz ishchi ko'p ehtiyoj paydo bo'ladi. Ishchi ko'p olib berasiz. Oldin tuxummi, oldin chumchuqmi degan oldin iqtisod. Oldin o'shanda raqobat bo'lgan iqtisod yaxshilik degan, raqobat kuchli degan. Raqobat kuchli bo'lsa, raqobat faqatgina mahsulotlarda emas, insonlarda ham raqobat. Siz eng zo'r inson topishga harakat qilasiz. Unga qancha bo'lsa berishga harakat qilasiz, chunki bermasangiz
u odam raqobatingizga borib turib, u yoni gullatib olishdan qo'rqib turib, undan ham ko'proq berasiz-da. Shuning uchun ta'limga anaqa oshadi. A siz odamni aqli emasligini, sizga kerak emasligini ancha yaxshi bilasiz, chunki sizda anu puli bilan o'lcha olasiz-da uni qanchalik mutaxassisligini. Ta'limga ehtiyoj degan narsa bor-da. U pulda o'lchanadi. Masalan, AQShda yoki rivojlangan mamlakatlarda har bir ta'lim olgan yili insonning hayotidagi ishlaydigan pulini bir yil o'qish taxminan 10% ga oshiradi. Bahosini oshiradi. Ha, shu mana masalan deylik, bir anaqa statistikani chiroyliligi nimada? Har bir qo'shimcha o'qish yili insonning umrbod ishlaydigan pul mablag'ini, daromadini 10% ga oshiradi. Ya'ni bir yil o'qisangiz hayotingiz davomida ishlaydigan pulni taxminan 10% ga ko'proq olasiz. Yo'q, yo'q, Amerikada endi qani. Bizda hozir aytganman. Rossiyada bu 4% ga teng. Ya'ni Rossiyada inson bir yil o'qisa ko'proq hayot davomida 4%. Endi masalan O'zbekistonda yashab turgan insonlar biladiki, Rossiyada taxminan bizdan ko'ra ta'lim tizimi nisbatan yaxshiroq. Juda ham ancha yaxshiroq. Ya'ni ancha masalan top 200 tada bir 5 ta 6 ta universitet bor va hokazo va hokazo. Endi O'zbekistonda masalan 4 dan aniq kam. Men endi men chunki buni hech kim hisoblamagan, buni statistika qo'mitasi hisoblash kerak o'zi. Nima deydi? Negizida yaxshi bo'lardi, men buni ko'rgim kelyapti masalan. Men o'ylaymanki 1-2% dan ko'p emas. Bir yil ketgizgan umringiz 1% ya'ni 4 yil nisbatan o'qishingiz atiga 4% ko'proq olishingiz mumkin. Endi bu mana shaxsiy fikrim. Endi deylik, xuddi Rossiyadagi bir xil deganimizda ham atiga 16% ko'paytiradi. 16% shuncha ko'p narsa emas-da. Mana taxminan mana 4 bilan 16 ning orasida-da. Shunga 1 yil o'qishga kirsam, yo'q zo'r bo'lib ketaman degan ishonch yo'q. Ha, masalan Amerikada masalan 4 yil universitetingiz 40%-da, u katta narsa-da 40%. Masalan, yoki masalan 100 so'mmi, 140 so'mmi? Ketkizgan vaqtingizga arziydi. Ketkizgan vaqtingizga, umringizga, pulingizga. Pulingizga, ha, shuni ya'ni pulingizga davom. O'shaning uchun o'qishi bahosi ham qimmatlashuvradi. Endi, ha, bu hozir anonim gap, chunki Amerikada raqobat bor-da. O'qigan, o'qimagan odam orasida farq juda katta. Shuning uchun raqobat bo'lgani uchun bu narsalar bor. O'shanga men aytamanki, ta'lim tizimi bizda mushkul, lekin uni iqtisodiy negizi iqtisodda raqobat kamligidan. Agar iqtisodimizda raqobat ko'p bo'lsa boru, kerak bo'lsa o'qitamiz dedi-yu, ana bo'ladi. Masalan, ota-onalar shuncha bilsa, agar o'qimagan bilan o'qigan orasida farqi 2 barobar bo'lsa, topgan uyini sotib bo'lsa ham o'qitadi, to'y qildirtirmaydi. Hozir masalan O'zbekistonda to'y qilish bugungi narsa, chunki bizda masalan odamni puli u kimlar o'rtoqligidan, kimlar anaqadan juda ham bog'liq. Shunga masalan to'y, mamlak narsalarga pul ketkazamiz deyshadi, lekin iqtisodiy nuqtadan nazardan bu to'g'ri narsa, chunki kimga uylanishi yoki kimga erga tegishi o'sha insonni kelajagini xalqi beradi. A ta'limi xalqi bermaydi. Shuning uchun masalan bizga ko'p narsamizga bu jamiyatdagi nuqson, bu bizani odamlarning ongidagi nuqson deymiz, vaholanki iqtisodiy nuqson. Men shu nuqtadan nazardan aytmoqchimanki, iqtisodimiz rivojlanishiga men juda ham tarafdor bo'laman, men aniq bilaman, agar iqtisodim yaxshi rivojlansa, men ko'p aytayotgan, undan oldin aytgan jamiyatdagi masalalarimizni aytamiz, masalan, to'ylarimizda dabdaba, ta'limga bolalarimizni o'qitmaymiz degan ancha masalalarimiz ancha-muncha hal bo'lib qoladi. Ha. Juda zo'r. Behzod, siz bilan juda suhbatimiz bir zumda o'tib ketganini bilmay qoldik. Siz bilan soatlab gaplashsak, menimcha yana ko'plab misollarni keltirib, ko'plab bir narsalar qilsak bo'ladi. Men o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz siz bilan birinchisi, lekin oxirgisi emas. Siz albatta yana chaqiramiz. Boshqa mavzularda ham men o'ylayman, siz bilan albatta suhbatimizni davom ettiramiz. Ko'rsatuvimizga vaqt ajratib kelganingiz uchun kattakon rahmat. Ko'rsatuvimizni an'anasi bor. Bizda har bir kelgan mehmon o'zini tilaklarini, istaklarini, ko'rsatuv haqida fikr-mulohazalarini yozib qoldirishadi. Bizni ko'rsatuvimiz yana bitta yaxshi an'anasi bor. Ko'p kelgan ko'rsatuvimizga kelgan har bir mehmonimiz quruq qaytishmaydi. Ko'rsatuvimizni mana birinchi mavsumi mana bunaqa disklar ko'rinishida chiqdi. Xudo xolasa ikkinchi mavsumda albatta sizniki ham bo'ladi. Bu sizni shaxsiy kutubxonangizga Infactor ko'rsatuvidan sovg'a deb qabul qilasiz. Katta rahmat. Har bittasida ham video ham audio formatda har bir ko'rsatuvimiz kutubxona shaxsiy kutubxonangizda bo'ladi. Yana boshqa sovg'amiz sizga bugungi ko'rsatuvdan esdalik sifatida Infactor logosi tushgan krujka va bloknotlarni hadya qilishadi.
Men juda ko'p bloknot tutaman. Ha, sizning ijodlaringiz, sizning nimalaringiz esdalik bo'lib qoladi. Rahmat sizlarga chaqirganingiz uchun, tomoshabinlar uchun ham, ko'rganingiz uchun rahmat. Deydi, maqolalarni o'qitiringlar. Aziz yurtdoshlar, mana bugungi ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetay deb qoldi. Bizning bugungi mehmonimiz Bekzod Hoshimov, O'zbekistonning yangi yosh iqtisodchilaridan. Sizning kelajakdagi ijodingizga, o'zingiz ustidan ishlashingizga omad tilaymiz. Yurtimiz uchun sizga o'xshagan minglab ilmi yangi pog'onaga bo'lib, davlatimizning ravnaqiga hissasini qo'shadigan yoshlarimiz ko'payishini tilab qolamiz. Yangingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Bilim va tajribada. Menimcha, muvaffaqiyat mehnatda. Muvaffaqiyat xatolardan to'g'ri foydalanishda. Va aniq maqsad sari intilishda. Muvaffaqiyat ishbilarmonlikda. Muvaffaqiyat o'z ishini sevish. Bay ishonchda. Muvaffaqiyat vaqtdan unumli foydalanishda. Muvaffaqiyat xolis niyatdan boshlanadi. Uni g'ayrat va shijoat bilan davom ettiriladi. Shunday ekan, tavakkal qil, harakat qil. Muvaffaqiyat so'zini talqinlari juda ko'p. Meni nazarimda muvaffaqiyat bu zamonaviy texnologiyalar bilan mahalliy sharoitni uyg'unlashtirib olishdadir. Siz ularni bilasiz. Siz ularni taniysiz, ularga havas qilasiz va albatta, ular kabi bo'la olasiz. Buning uchun esa Toshkent telekanalida M-Factor dasturini o'tkazib yubormang.